مرتی گیت نی کوکسی ده سرسان برگین اتله دوست و سیوگی ایچی ده قالگن الاولی یوره سویب سلو دل برن آشکار ایتب خسلره کنگیل قبرگه برن سالگن الاولی یوره الاولی یوره الاولی یوره یوره الاولی یوره الاولی یوره مرتی گیت نی کوکسی ده سرسان برگین اتله دوست و سیوگی ایچی ده قابگن الاولی یوره آیجان بولم احوالین یخشمه یخش آیجان آیه نمگه سیمی چی قلگن من یشر دیله بولم من خاضر شو مسئله ده تیمور رو یانگی بارب کلدم قنچه گپردم تن اومده ایفلاس نمگه اونو آل دیگه بارست سایه اوزم خلقلار دب خمسنه اوزیزنی یرگی اورب اونو آل دیگه بارشی شرط مده بولده بولم اصابیلش مگین اونیم آنه تقندر آنه ستینگی من مینو کورس انصاف که کلر دی بوله گندم او مین بلگن تیمور مسکن جدهم اوزگرب کتده بولم شونه قیم انصافسیز بی شفقت مخلوق قایلنب تکی من بو یردن چکشم کری آیه یو بولم ترمیسن ارنیدن یو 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 ترمیسن بولم سینگی ترش ممکن مست بولم آخر حیات این خاف استده کل چونسین چی اول طولق زلوال شین کری بالا حاضر این وقت آیه حاضر حرکت قمسم که این اصلا قالشو ممکن یوغ دیدم تور میسن ممکن مه؟ رحمت سنگی فیروزه تیرگو ده آرتخ چه گپر مگنیو چون اینده گپر سنگم هیچ نمو ازگرم استیو فقط او زنگه شارترگنی قولارده افسوس که علینی کم بچه آلگنه بلش میابده ده نمگه اینده علینه شاخروخ بچالگنه یوز فایز انخ کن ایکی دنیا بر بوسیم من بو گپ گشان میمن بیاغه انده سینشین سابه دیمک سیزنه علی اسماعیل فی نسبتاً هیچ قنده عداوت و خصومت انگیزی یوق شنقه همه؟ شنقه لیکن دلیلر سیزگه قرشه اساسی گماندار سیز باب خالی بسیز بونه خمه سه تخمت تخمت باسه بونه اثبات لش کرک خوش اگر تخمت باسه پیچاق ده قنده خلیب سیز نه برماغیز در انگیز بولیش ممکن؟ Men o'pichoqni ko'rdim. O'rindiq ustida turgandi. O'sha yerga o'tirmoqchi bo'ldim. Keyin o'sha pichoqni olib chetroqqa qo'yib qo'ydim. Keyin kelin-kuyov kirib kelishdi. Men turib ketdim. Pichoq o'sha yerda qoldi. Qolganini bilmayman. Tushunarli.
Bu iş bilen o'zim shug'ullanaman. Rahmat sizga. Meni kutayapsanmi deyman? Kutaverib oxiri ortimdan kirdingmi? Ke, o'tir. Ha, iflos. Mazza qilib ovqatlanib o'tiribsanmi? Meni bekorga haqorat qilyapsan. Singlimni shunchaki uydan qochib ketganiga ishonmayman. Bunda seni qo'ling bor. To'g'rimi? Yo'q, meni bu ishga umuman aloqam yo'q. Agar bunda seni qo'ling borligini bilsam, aytib qo'yay. Ayab o'tirmayman. Tushundingmi? Bemalol. Chunki bu ishga rostdan ham meni umuman aloqam yo'q. O'tirasanmi, ketasanmi? Alo. Ha, Azamat. Timur, yaxshimisan? Nima bo'ldi, tinchlikmi? Azamat, buncha besabrsan. O'zi kechagina sen bilan gaplashdik-ku. Menga pul kerak edi, oshna. Shunga so'radim. Ozgina sabr qilgin. Olasan o'sha pulingni. Bo'pti. Iltimos sizdan, Ali aka. Shohruh aka aybdor emas. Uni qo'lidan birovni pichoqlash kelmaydi. O'zlari kardiolog shifokor bo'lsalar. Bunaqa qilish mumkin emas. Agar siz bilan biroz tortishgan bo'lsalar, hammasi men deb bo'lgan. Lekin ular odam o'ldiradigan toifadan emaslar. Ularga tuhmat qilishyapti. Osiyo, tinchlan. Bilaman. Iltimos, bizga yordam bering. Shohruxning bu ishga aloqasi yo'qligini sezib turibman. Tergovchilar kelib surishtirganida men unga da'vo qilmayman. Xavotirlanma. Rahmat sizga, Ali aka. Bu ishga aslida Timur aybdor. Lekin buni isbotlash kerak edi, o'g'lim. U juda ham ayyor. U hamma ishlarni o'ylab amalga oshirgan. Uni qilmishini isbotlashimiz uchun biz birlashishimiz kerak. Timur hammasidan toniyapti-ku, bola. Uni aybini isbotlash oson bo'lmasa kerak. Ha. Bemorni charchatib qo'ymadinglarmi? Qani chiqinglar xonadan. Muolaja qilishim kerak. Bo'linglar. Chiqinglar. Mayli bola, biz shu atrofda bo'lamiz, tashqarida. Xo'p, sog'ayib ketgin. Rahmat. Bo'pti, sinim. Hozir nima qilsam ham baribir Timur bolamni o'g'irlaganini tan olmaydi. Nima qilsam ekan? Abba, to'lqinim telefonini ko'tarmayapti. Mayli, sen uyingdan bo'lsa ham topaman. Keldingmi, bolam? Ha, keldim, oyi. Bu kapri bilan Nadirasi meni boshimga bitgan balo bo'lishdi. O'zlaricha menga kesatib sudga ketishdi. Menga desa 10 ta sudga borishmaydimi, oyijon? Bilganini qilishsin.
Menga umuman qizig'i yo'q. Bunaqa katta ketma o'lim. Ana u haromi otangni bolasi ekanligi isbotlandi. Sud baribir uni foydasiga qaror chiqarishi mumkin. Chiqarsa chiqarar. Otamdan qolgan merosni men ularga shunchaki tutqazib qo'ymayman. Bilaman. Otam vasiyat qilib ketgan. Vasiyatnomasi ham bor ekan. Lekin kerak bo'lsa men uni ham yo'qqa chiqaraman. Voy, nima yozilgan ekan bu vasiyatnomada? O'zim ham to'liq o'qiganim yo'q ayjon. To'lqin aytdi. Unga ko'ra merosning yarmi Kamronga o'tarkan. Endi shunisi yetmay turgan edi. Bu shum kampir bilan Nadirasi boshimizga bitgan taxmaza bo'ldi. Endi ular bilan bir uyda yashaymanmi? A? Shu otang ham ular jafosida boshimga shularni tashlab ketgan ekan-da. Bo'ldi oyijon, siqilmang, tashvishlanmang. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. To'g'ri aka, yaxshimisiz? Rahmat, Temur. Tinchlikmi? Otamning vasiyatnomasi qayerda edi? Ofisda, seyfda turibdi. Nima keydi? Yaxshi. Rahmat. Aha, xo'p. O'sha vasiyatnomani yaxshilab o'qib chiqing. Albatta bir chorasini topaman. Sudga bormasangiz, merosni biz tomonga tasdiqlashdi. Xudoga shukr. Endi meni navaram Kamranjon. Mana shu xonadonga sizni o'g'lingizga o'xshab teng huquqli merosxo'r. Ko'rmaganini ko'rgani qursin deb bekorga aytishmagan ekan. Yo'q, nima? Tushunmadim. Ey. Menga qarang, xola. Yoshizam bir joyga borib qopti. Sizga maslahatim, men bilan o'ynashmang. Meni Obidjon o'g'li Timur deyishadi. Menda o'sha Obidjonni qon oqyapti. Maslahatim bu yerda qolmanglar. Aniqrog'i, bu meni eng shirin maslahatim. Gapimni eshitdingiz? Menga qara bola. Bizib boradigan boshqa joyimiz yo'q. Bir boshga bir o'lim deyishadi. Shunaqangi jonimga tegib ketding. Qo'lingdan kelsa o'ldirib yubor. Bore. Yur bolam, uyimizga kiramiz. Yuroq. Xo'p. Bulardan osonlikcha qutilmayman shekilli. Ahamiyat bermang oyi. Bu ko'pga cho'zilmaydi. Ha, ilohim aytganing kisin. Mayli oyijon, men birovga kelgandim. Ketdim. Hey. Nima? Meni shular bilan birga tashlab ketmoqchimisan? Oyjon, siz xavotir olmang. Ular ancha cho'chib qolishgan. Ko'zlaridan shundoq bilinib turibdi-yu. Bo'pti, oyi. Sizga orqadan pichoq sanchilgan vaqtda yoningizda yaqinroq kimlar bor edi? Kiyojuram. Dostum. Qaynog'am Said. Shohruh bor edi. Yana bir nechta tanishlar. Mana shular yaqinroq dedi. Azamat Rahimovchi. Azamat sal uzoqroq dedi. Rostami? Yaxshilab eslang. Ko'pchilik sizga suiqasd qilgan Azamat Rahimov deyishyapti. U bilan munosabatingiz qanaqa o'zi? Bir paytlar Azamat bilan yaqin edik. Keyin uzoqlashdi. To'ydan oldin yonimga o'zi kechirim so'rab keldi. Lekin menga pichoq sanchilgan vaqtda u zo'roq dedi. Tushunarli. Pichoqdagi barmoq izlari esa Shohruh O'ktamovnikiga mos kelyapti. U bilan munosabatingiz qalay? Shohruhda meni hech qanday davoyim yo'q. U yaxshi yigit.
Menga suiqasd qilishi mumkin emas. Uni qo'yib yuborishlik uchun nima qilishim kerak? Afsuski, unga sizni da'voingiz bo'lmagani bilan jinoyat ishi ochilgan. Jinoyat esa jazosiz qolmasligi kerak. Axir, uni aybi yo'q-ku. Buni tergov jarayoni vaqtida aniqlaymiz. Ke oğlum. Ha, yaxshi o'tiribsizlarmi? Nima bo'ldi? Topildimi? Nima gap? Temurni kuzatdingmi? Ha, kuzatdim. Xo'sh. Rostdan ham singlimni yo'qolishda Temurning aloqasi yo'q o'xshayapti, dada. Buni qayerdan bilding? Temur ofisdan chiqqach, kafega kirdi. Uni 2 soat o'sha yerda kuzatdim. Hech qayerga chiqqani yo'q. Meni sezib qolib, boshqa eshikdan chiqib ketdimi deb o'ylab, ichkariga kirsam, hali ham o'tiribdi. Balki singlim o'z xohishi bilan uydan ketgandir. Yo'q, yo'q, ishonmayman, ishonmayman. Bo'lishi mumkin emas. Onasi o'zingni bos. Oyi, tinchlan, iltimos senda. Hammasi yaxshi bo'ladi. Oyi, tinchlaning. Bo'ldi, o'zingni bos. O'zi necha marta uydan qochib ketdi-ku? Esingdami? Necha marta topib qaytarib olib keldi. Balki bu safar ham o'z xohishi bilan ketgandir. Nimalar deyapsiz? 3 kunda, 3 kunda. Unda umumi boshqacha edi vaziyat. Qizimiz avval Temurni deb, keyin Azamatni deb uydan chiqib ketgan edi. Hozirgi vaziyat umumi boshqacha, tushunsanglar-chi axir. Aliga turmushga chiqishi o'zini xohishi bilan bo'lgan edi. Shu vaziyatda Alini tashlab ketarmidi axir? Yo'q. Bo'ldi, o'zingni bos, onasi. Bu narsa bo'lishi mumkin emas, men ishonmayman. Menga qarasang. Ichki ishlarga qo'ng'iroq qil. Balki yangilik bordir. Uyga kirishdan oldin qo'ng'iroq qilgandim. Xo'sh, hech qanaqa yangilik yo'q. Assalomu alaykum. Azamat. Abayga. Endi qarzingni uzadigan payting keldi. Yarim soatdan keyin meni uyimda ko'rishamiz. Hamma narsani yig'ishtir. Tez meni uyimga yetib kel. Xo'p, hozir boraman. Endi shu narsa yetmay turgandi. Bu ishlarni tag ochilib qolmasdan tezroq Temurdan pulim olishim kerak. To'lqin aka. To'lqin qayerda ekan? Qayerda yurgan bo'lishi mumkin? Qayerda bo'lsa ham baribir uyga qaytib keladi. Kechgacha bo'lsa ham shu yerda kutaman. Sizlar shu yerdanmi deylar? Ha. Yo'lakdagi o'rindiqda seni o'zingga kelishingni kutib o'tirgandik. Keyin haligi tergovchi sen bilan gaplashib bo'lishini kutdik, bola. Oyjon, kutmasdan ketaversanglar bo'lardi-yu. Yo'q, bola. Yana bir pas yoningda bo'lay dedim. Onajonim o'zimmi? Mayli. Sizlar uyga boringlar. Men yaxshiman oyi. Bemalol borib dam olsanglar bo'ladi. Axir yugur-yugurlar bilan siz ham charchagandirsiz. Munisa, iltimos, oyimni uyga olib ket. Biroz dam olsin-da. Mayli, bola.
Fakat hiç kandayı ahmaklık buyurmayın. Hop mu? Örneğinden durmayın mayla mı? Yes, kapitan. Sevinçini tapaman deyip yana örneğinden durup ahmaklıkla buyurmayın. Ahvalin hali 100% yaşlangeni yok. Avval yaşlayıp düzelmeyin, hop mu? Keyin sevinçini hem tapamız. Hop oladı hocam. Ha, etkence. Osiyo bilen Furkat'taki hem şu yerde. Lekin ularını seni yanına koyuşma yaptı. Senge tinçliği kereyken bola. Bopdi bola. Sen yaşı demagin hop mu? Ertege yana kelamiz. Hop mu? Uzun orgili. Uzun asal bola. Hop hocam, yaşı var ila. Mayla ke, yaşı da mayla. Yürü hocam. Mayla. Sevinç, canım kayırdasın. Seni kayda koruş nasip kılar mı ki? Bilim, seni yukalışınca fakat Timur ayıptar. Kızım, siz endi ketaversangiz ham bo'ladi. Bari bir shifokorlar yana Alini oldiga kirishingizga ruxsat berishmaydi. Xo'p onajon. Lekin men sizga ham ishonishingiz xohlagan bo'lardim. Shohr hakam o'g'lingizni pichoqlamaganlar, ishoning. Shohr hakam unaqa inson emaslar. Kızım, agar u aybsiz bo'lsa qamalmaydi. Xavotir olmang. Aybi yo'qligini isbotlashadi. Xudo xohlasa. Aytganingiz kelsin. Mayli qizim. Siz ham yaxshi qoling. Mushkulingiz oson bo'lsin. Xo'p onajon, siz ham charchamang. Mayli, yaxshi boringlar. Xo'p, mayli, sabr. Ketdik qizim. Yo'q, dada. Men o'zim bora qolaman. Yo'q qizim. Seni bu ahvolda bir o'zingni qoldirmayman. Axir dada, opam ko'rsalar. Yo'q, opamning ishi bo'lmasin qizim. Seni bu yerda bir o'zing qolishing mutlaqo mumkin emas. Sendan xavotir olaman, bolam. Mayli dada. Hozir kiyimlarni almashtirib olay. Xo'p. Sardor. Ha. Qorning ochmadimi? Ozgina ochdi. Yemeyman, olib ket. Kechirasiz. Timur akani men yaxshi bilmayman. Lekin u juda qat'iyatli, tutgan joyini kesadigan odam ekan. Siz uni yaxshi bilasiz shekilli. Sizga maslahatim. Bu yerga ko'nikkaningiz ma'qul. Tinchgina ovqatlanib oling. Chunki biror nima yevamasiz, holdan toyib qolasiz. Hadib siqilmay. O'z sog'lig'ingizni o'ylaganingiz ma'qul. Yana o'z bilasiz. Iltimos, yevali. Ovqat yeysanmi? Siz yeysizmi? Siz yeysiz yeyman. Mayli, kel, birga yeymiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jamshid aka, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Mayli. Har holda yuristsiz-ku. Ha, xo'p, xo'p, xo'p. Nima gap? Bir dugonam so'ragandi. U birovga pichoq bilan tahdid qilgan ekan. Xo'sh. U mendan shu masalada maslahat so'ragandi. Ha. Agar o'sha odam dugonamni ustidan arz qilsa,
buni jazosi qanaqa bo'ladi? Bu holat bezorlikka kiradi. Jinoyat kodeksining 77-A va B bandiga ko'ra qonuniy ravishda jazolanadi. Vaziyatni bir yana ham to'liq o'rganib chiqish kerak. Tushunarli. Uni oqlashni hech qanaqa iloji yo'qmi? Agar dugoningiz unga birinchi marta tahdid qilayotgan bo'lsa, bunga yordam berishi mumkin. Shunaqa deng. Shunaqa. Feruzaxon, agar xohlasangiz, o'sha dugoningizni yonimga olib keling. Bo'lgan voqeani o'zi to'liq aytib bersin. O'shanga qarab unga qanday yordam berishimiz mumkinligini o'ylab ko'ramiz. Yo'q. Rahmat. Men shu gaplarni unga yetkazaman. Mayli, rahmat, sog' bo'ling. Ger, dadam kutyaptilar seni. Rahmat. Dada? Ha, Said. Azamat kepti. Ke? Ke, Azamat. Assalamu alaykum. Va alaykum assalam. Ke, Azamat. Utur. Ke, utur. Tinchlik, Bobur aka. Men sendan da'vo qilmaganim bu seni aybdor emas degan emas. Ana endi o'sha aybingni yuvadigan payting keldi. Xo'p, ayting. Qanaqa qilib yuvay? Xabaring bo'lsa kerak. Meni qizim Sevinch yo'qolib qoldi. Uni o'g'irlagan odamdan menga SMS keldi. Bu yozilgan SMSga qaraganda meni qizim o'z xohishi bilan uydan chiqib ketganimish. Lekin bu uydirmaga ana u ko'chadagi qo'shnimmi iti ham ishonmaydi. Sevinch bundan oldin ham bir necha marta uydan chiqib ketgan-ku. Menga qara Azamat. Men hozir sen bilan qizimni o'tmishini muhokama qilmoqchi emasman. Uzr. U paytda vaziyat boshqacha edi. Men qizimni o'z xohishiga qarshi turmushga uzatmoqchi bo'ldim. Bu meni aybim edi. Hozir meni qizimni yo'qolishiga Temurni 200% aybi borligini bilaman. Isbotlab ham beraman. Lekin menga qiziq. Temur bu ishni qanaqa qilib amalga oshirdi ekan? Menga qara. Sen Temur bilan yarashib oldim deganmiding? Sen bilasan. Temur qizimni qayerga bekitdi? Men bilmayman, Bobur aka. Bilasan. Bilasan. Azamat. Agar hozir sen bosh tortadigan bo'lsang, ayyorlik qilma. Bilib qo'y. Bo'lmasam bitta ariza bilan seni ichki ishlarga topshiraman. Qolgan umring to'r devor orasida o'tib ketadi. Yo'q, Bobur aka, iltimos, unaqa qilmang. Rahmingiz kelsin. Endi hayotimni to'g'rilab, to'g'ri yo'lda yurayotgan bo'lsam. Iltimos, bu vaziyatda unaqa qilmang. Nima? Bu gaplaring bilan o'zingcha meni rahmimni keltirmoqchimisan? Yo yuragi bo'shashib ketadi deb o'ylayapsanmi? Yo'q, unaqa emas, Bobur aka. Rostdan ham bilmayman. To'yi buzmoqchi bo'lgani to'g'ri, rost. Lekin uni rejasi umuman boshqacha edi. Uni rejasi amalga oshmay qoldi. Uni o'rniga kimdir, o'zingiz bilasiz, Zaksda uni kimdir pichoqlab qo'ydi. Menga qara. Shuncha narsani bilar ekansan. Demak, sen Temur bilan tiling bir. Bobur aka, to'g'risi bilmayman. Bu nima deganingiz? Xullas gap bundoq. Meni eshit. Hoziroq ishga kirish. Temur, Sevinchni qayerga berkitib qo'yganini topib berasan. Agar shunday qilmasang, hoziroq ichki ishlarga topshirib yuboraman. Tushundingmi? Ha, boshqa iloching yo'q. Qochib ketishga hech ham urinma. Seni yerni tagidan bo'lsa ham topaman. Tushundingmi? Ketishing mumkin. Sayyid, kuzatib qo'y. Dada.
O eplay olar mı ki? Buni qo'lidan hamma narsa keladi. Bu ishni ham hal qiladi. Mana ko'rasan. Bu ayyor tulki. Pixini yorganlardan. Ha, Alina ahvoli yaxshimi? Tuzalib qoldimi? Xudoga shukr yaxshi. Reanimatsiyadan palataga olishdi. Ancha yaxshi bo'lib qoldi. Ha, xudoga shukr. Sevinchga ham hayronman. Bo'lajak eri kasalxonada bo'lsa-yu, u yo'qolib qolsa. Ha, u yo'qolib qolgani yo'q, uni o'g'irlab ketishgan. O'g'limga uni nomidan SMS kelgan. U SMS soxtaligi shundoq ham bilinib turibdi. Voy o'lmasam. Menga qarang. Ha? O'sha qizni o'g'irlab ketishgan bo'lsa-chi? Qaytib kelsa, qana qilib kelin qilasiz? Shuni o'ylamadingizmi? O'g'lingiz qanaqa bu bilan yashaydi? Voy. Bu yog'ini o'ylamayman. Bilasiz, el og'ziga elak tutib bo'lmaydi. Agar o'sha qiz yo'qolgan bo'lsa, bu gap bir pasta yoyiladi. Ha, keyin aytgancha, agar o'g'irlab ketgan odam mabodo Temur bo'lsa, qizni tinchgina qaytararmikin? Temurjon, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, kech bo'lganda. Ano, tinchmi? Ha, tinch. O'tiribdi xonasidan chiqmay. Men bugun shu yerda qolaman. Siz bemalol uyingizga borib o'ring. Ertaga ertalab kelarsiz. Xo'p. Ha, aytgancha. Vasiyat qog'ozlarini olishga ulgurmadim. Ertaga kelishingizda olib keling o'shalarni. Xo'p, xo'p bo'ladi. Xo'p. Mayli, unda yaxshi o'tiringlar. Mayli. Dada. O'g'lim. Qalaysan? Yaxshi. Men bugun sen bilan shu yerda qolaman. Unda maza qilib birga o'ynaymiz, dadajon. Ha. Mahfuza. Mahfuza. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bizga ovqat tayyorlang. Ota o'g'il bir bugun ovqatlanaylik. Ha o'g'lim? Xo'p. Xo'p, rahmat. Qani, ketdik. Yur o'g'lim. Qo'rqma. Nimaga uni qarayapsan? Axir meni sevarding-ku. Bu yerda meni qancha ushlab turmoqchisan? Qancha kerak bo'lsa shuncha. Meni qaytib sevib qolmaguningcha. Sendan shunchalik nafratlanamanki, butun umr ushlab o'tirsang ham seni sevib qola olmayman. Meni Alidan nimamkan? Nima? Ko'rmanmi? Karmanmi? Yo cho'lomanmi? Nimaga mendan buncha nafratlanasan? Gapir. Gapir deyapman. Sen meni aldagansan. Sen o'zingni xotining bor. U meni xotinim emas. Tushundingmi? Xotining. U menga xiyonat qildi. Men u bilan ajrashdim. Endi faqat bolam bor xolos. Ishonmayman. O ayol senga xiyonat qilishi mumkin emas. Seni jonidan ortiq yaxshi ko'radi. Bas, yetar! Nima qilmoqchisan? Menga zo'rlik bilan erishmoqchimisan, nomard? Hammaga kuch ishlatishga o'rganib qolgansan-da. Ali akam bilan farqing shuda. Bas qilsang. Ular menga hech qachon kuch ishlatmaganlar. Tushunyapsan? Bas qil dedim! Alina tilingga omagin. Sevinch. Sen uni tirnog'iga emarsimaysan.
Bo'ldi qil. Bas qil. Men nomartmasman. Sen o'z xohishing bilan meniki bo'lmaguningcha senga qo'lim uchini ham tekkizmayman. Kel kızım, kelaver. Rana? Rana, kızım, uyda mısan? Dede? Ha? Opam uyda yok ekanlar. Ha? Bechora kızım. Bolasının dardida qayerlarda yurgan bo'lishi mumkin, ha? Alo. Kızım. Assalomu alaykum dada. Qayerda yuribsan? Dada, bolamni topolmayapman. Endi nima qilamiz? Kızım. Sarson bo'lmasdan uyga qaytib olam. Dadajon, bir joyda ishim bor edi, keyin boraman. Qiz farzand otasining yuragidan paydo bo'ladi deganlari rost ekan. Qizim. Bu yerda opang qaysarlik qilyapti. Bu yerda sen axir ikkalangiz ham quyib qo'ygandek bir-biringizga o'xshaysiz. Qaysarlikda ham bir-biringdan o'tasan. Bu yerda opang gapimga kirmagandek. Bu yerda sen ham aytganimni qilmayapsan. Seni davolash kerak. Sen bu sen kasalxonada qolishdan ham bosh tortding. Endi bu yog'iga men yo'l qo'ymayman, bolam. Aytganimni qilasan. Seni o'zim davolayman. Meni gapimdan chiqmaysan. Bironta ham muolajani qoldirmaysan, tushundingmi? Lekin, dadajon. Lekin pekini yo'q. Shohruh akani qutqarish kerak, dadajon. Xo'p. Xo'p, uni ham qutqaramiz. Men yoningdaman. Rahmat dadajon. Qizim. Ola jonim. Sog'ayib ketgan. Kimga ovqat? Sevinchga. Chaqirdingmi ovqatga? Yo'q, xonasiga gap kirib bermoqchi edim. Qamab qolgansiz-ku. Yaxshi, menga ber. O'zim olib kiraman. Xo'p. Sevinch. Qorning ham ochib ketgandir-a? Senga ovqat olib keldim. Yeb olasanmi? Yemayman. O'zim qo'llarim bilan tayyorladim. Issiq deb yeb ol. O'zingni yaxshi ko'rsatmay qo'ya qol. Qaysarlik qilma, jonim. Xohlasang o'zim yedirib qo'yaman. Sen qo'lingdan yeganim zahar bo'ladi. Undan ko'ra ochlikdan o'lganim yaxshi. Mayli. Ixtiyoring. Unda ovqatni shu yerda qoldiraman. Yeb olarsan. Qayerda sana? Keladiganga o'xshamayapti.
Rano? To'lqin aka, keldingizmi? Siz bu yerda nima qilyapsiz? Iltimos. Iltimos qilaman. Sardor qayerda, To'lqin aka? Sardordan xabarim yo'q. Bilsam aytardim. To'lqin aka. Jon To'lqin aka, siz ham odamsiz-ku. Iltimos ayting. Rano, turing. Iltimos ayting, To'lqin aka. Odamlar ko'rsa nima deydi? Sardor qayerda? Siz ham opa singillaringiz, ayolingiz bor-ku. Men ham onaman, qiynalib ketdim. Sardorsiz yashay olmayman. Iltimos, jon To'lqin aka. Rano, bu nima degani? Ayting. Turing-lar, odamlar qarayapti. Ayting. Bilsam aytardim. Bilmayman, rostdan ham. Turing-lar. Bilsang aytmaysan shunaqami? O'sha xo'jayiningga itdek sodiqsan, Temurga. To'g'rimi? Gapir. Haddingni oshma, Rano. Men ham kelib-kelib senga gapirdimmi? Temur bilan qilgan ishlaring uchun Allohning oldida javob berasan. Hammang birma-bir javob berasan. Temur ikkoving tug'ilmagan bolamni uvoliga qoldilaring. Ilohim, ikkalinga ham qilgan qilmishlaring ming baravar bo'lib qaytsin. Odam emas ekansan. Iflos. Sen shu yerdamisan? Bolamni yo'qolishiga sababchi bo'lib, endi peshonamga kelib o'tiribdimi buning? Bo'ldi, bas qil qizim endi. Yana yeysanmi? Bor yo'qol. Senga bu ham kim? Bugundan e'tiboran sevinchga hech qanaqa ovqat bermaysan, tushundingmi? Olovli yurak, olovli yurak, yurak, olovli yurak, olovli yurak. Mart yigitning ko'ksida sarson birgina tilak, do'st va sevgi ichida qolgan olovli yurak. Jon qiynalar har zamon, kecholmaysan hech qachon. İkisi ikki gümon, sevgi bir yon, dost bir yon. Soxta dostda oqibat, soxta yor va'dalari. Mardlar uchunmi faqat taqdirning zarbalari?